Ana Sirdaryoda. Sirdaryo. Azim daryo, Sirdaryo. Shamol. Yomg'ir yog'ishni boshlayapti hozir. Ana shu Sirdaryo bo'yidagi kichkinagina dam olish maskanida mana qilib dam olyapti. Chaqmoq chaqyapti. Ana chaqmoq. Mavjlanib oqyapti mana. Shamolda to'lqinlar bo'lib. Buni yangi ko'prik. Andijon, Namangan, Farg'ona. Endi Chag'ali tomondan emas, mana shu ko'prik orqali o'tib Toshkentga ketishadi. Yo'l to'g'ri Sadoqat metan zapravkasini shamol kuchaygandan kuchayib boryapti. Shamollardan, shamollardan.